Hurmatli obunachilar, Qorabayir izlagan bizning aka ukalarimiz bor edi. Bu videoni срочно shularga tashlanglar, bank qilib chiqarib olaman deydigan aka ukalarga ham tashlanglar, chunki bu o'zimizni Surxondaryoni Sariosiyoni mashina, любойchasiga o'ynayman deyapti. Xohlasin генеральный, xohlasin oddiyga, xohlasin bankdan pulini chiqarib bersin deyapti. Mashina juda zo'r holatda, o'zim uchun taxlaganman deyapti. Xochir motorda turibdi mashina, yili 2009-yil, полный освежить bo'lgan, balon, ходовой, motor, любой joyiga javob deyapti. Aka ukalar, naq shtirga 39 millionga qo'ydik. Barterlari bor, Nexia 1ga, Damazga, Lacettiga bank pul olsalaring ham bo'ladi. Tepada nomerlari bor akani, bemalol telefonlashasizlar. Аварийный Nexia 1, Nexia 2lar bo'lsa ham tashlab beringlar, puli yengilroq chiqarib beramiz. Damas 2010, 2009 Damazlar bo'lsa ham tashlanglar, adres beringlar, uni ham chiqarib beramiz. Klientlarimiz bor. Запчастьdan ko'ra 1 so'm, 2 so'm qimmatroq oladi. Аварийный mashinalar bo'lsa aytinglar, xabar beringlar, chiqaraylik. El xalq ko'rsin. Videoga bitta bitta layk bosib tarqatib qo'yasizlar degan umiddaman. Obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Xudo xohlasa, bundan zo'r videolar chiqadi. Mashinamizga kelsak, mana qop qora bayir. Xudo xohlasa, olgan odam ham, sotgan odam ham.